Рассрочка ochildi. Ishonasizlarmi? Ishonmalaring u gapga. 5-6 tasi Instagramda рассрочка ochildi deydi, 50 foizli odamlarni aldab yuribdi. Yo'q unaqa narsa. Рассрочка ochilsa, men sizlarga сразу video qo'yaman. Mendek haqqoniy odamga ishonlaring, men hammasi ochiqcha sizga. MCM Style boshlanish to'lov 45 million 500 to'laysizlar. 3 yilga 4 million 595 million MCM Style olib ketasizlar. Xohlasanglar 5 yilga 47 million to'laysizlar oylik to'lov. 3 million 370 million 5 yilga MCM Style. Endi Midnight qora diski, кожа сиденье bo'ladi. Boshlanish to'lov 48 million to'laysizlar, 4 million 850 mingdan Midnight 3 yilga. Xohlasanglar 5 yilga 49 million 500 to'laysizlar. 3 million 560 mingdan Midnight 5 yilga olib ketasizlar. Ras bular hammasi birlamchi счет справка bilan GMdan bir kunda nomilarga o'tadi. 2 soatda olib ketasizlar. Endi bonusiga o'tamiz. Evoque Polik nima deyapti? Под номер, видеорегистратор hamda 20 litr benzin nima deyapti? Qaysi salon qilib beradi? Faqat men qilib beraman. GM avtosaloni. 12 ta viloyatga hammanglarni kutamiz. Assortiment nima deyapti? Qora deysizlar, мокрый deysizlar, oq deysizlar, bomba assortiment.